اوه اسالك اوه شو هتصوبني كم نبا خلاص اصبروا يا باش ميلاد اصبروا مع سمس كليلة كليلة مؤشر فندق ميلا انت مؤشر فندق ميلا برده كم خلاص نهار ما ها خاز هاي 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 ما يخرج اوي جو تي ادم يا مس حقتن شو قب قويركن سيز ما انا موي جان كي خردم يركي يركي ياش اوسن بردي كم كوب بل تابسا وشارت سوجي باستر بلان يغ بيرما شاب بيلب كيت ادم اولدر بارما سبالين بو سبالني بو كمك واي وين ده بوت هاي شوت كام كراسلام بكلب كلب بامبرسلر سقمتة خزرة كيو ويدا قليم زين باربر كورب كيلي ليش كابلاريز ما تير كيلا نولد كبار ولا هم نقل وين أمي ما نو تير كيلا كور ماسن كور ماسن توب بتور شاي قوي ديمة امبر والد وديما ميا قيس يوم اباسني قزا كانسز اندي تا مناجات علم باي و اياغم كو كارتر ديما شنو هي مليون ديك لا قب تشقي لها هما من شوت شكاب شو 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 زغوز غول لاست ما ياخش كون يوم قال براهم تورس ني دي اوز مي راس قرن ما تشوي تشوالي ها تشوي تشوالي لي شو داي سام ادم اولم نوت كان بوسل ادي او بير دي او مسام او ياد sizga yurishim yoqyaptimi? Voy sharmanda, shunaqa ham yuradim kelin-a. Men tog'am akt tog'ma, tog'ma iste'dod. O'sha video tarqalib ketdi. Tarqalib ketdi, ha? Uni qizlarni chet elga sotib yuboraman-u. Mayli, mayli o'g'lim bola qolmayli, faqat odam bo'lmagin deganman. Qabul aylan. Voy, jang qolimas. Yor ko'p yashay. Shunaqa deng. Endi sam. Chiko chiko chiko. O'g'lamadi. Shahzodan hamma aytadi. Arzimasa ham mandan sizga esdalik. Voy rahmat. Yaxshiliklaringizga taqing. Rahmat. Xursand bo'ldim. Rahmat siz. Va nihoyat uzoq kutilgan uyga bostirib kirish dasturi. Barcha-barchaga salom va nihoyat biz yana bugun bir san'atkorimizning uyiga tashrif buyurdik. Kimni uyiga deb qiziqyapsizmi? Unda men bilan birga keling. Nihoyat yetib keldik. Endi bu yoqqa qidirishimiz kerak. Qayerda ekan? Mashta. Qayerda? Bittami keldilar. Tan-tan-tan. Ko'rinmas ekan-ku. Qor bobo. Mana yo'q vaqti. Ona, qaddaringizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumsizlar? Kim kerak? Kim bu yozib? Munojatim bor edi. Munojat pamilamila? Ha, Arya. Ha, ketdim. Birov ochib mendan, shu birov emasmi? Munojat pa. Мен. Бас. Окей. Ой, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Яхшисиз, сизлар яхшисиз, qarchilayapsizlar. Ne baxrosiz, birov qochib meladi. Biz birov emasmiz. Tanimaysizmi? Nima? Boy, bachcha deyshadi o'zim topib kelaman esa. Shunaqa. Men ketib o'tdim endi. Ketdingizmi? Biz esa kelmadik. Yaxshimisiz? Tuzalmasiz, to'g'ri yaxshimisiz. Acha kamera kirib qo'y. Yaxshimisizlar? Kulgisi kelmasa. Yo, odam yomon shok qildingiz lekin bor-ku. Men taqib qo'ysam bo'ladimi? Ha? Ha, mayli. Anaqa men ojonnikiga ketib o'tdim. Ojon? Ha, ojonamlanikiga. Yo'q, hozir ularni ha ko'radigan kun. Ha, yo'q. Bizlar ham ko'rgan kuniz ekanda. Hozir kirib bilan gaplashib keyin qayningizni oldiga ketasiz. Voy-voy. Kiring, chiqaring. Xavo turaman. Men hostingiz ketaman. Choy poylarim uchun. Ne naqa hayvon qovsiz kirganingiz. Qaring. Ish qatti tutmaysizmi ish qilib? Kiring, so'rang, kiring. Chiqaring, kiring, kiring, kiring. Kelinglar, kelinglar. Kiring, kiring. Sizlar shaxmat. Anaqa manchi oyjonga shuni telefon qilib qo'yib, 1 soatga kech qolaman deb. 1 soatga emas, 1 soat deb. Ha, yarim. Qatta yo'l ham bor-ku hali. Ha, yo'l ham bor. Voy, telefonimni ber. Anaqa kiringlar, kel butga kirib turinglar, ha. Voy, anu bardak joylarni olmanglar, xo'p, iltimos sharmanda qilmanglar. Iltimos sharmanda qilmanglar. Bardak ham qilasin hali. Voy, endi kelinglar, kelinglar, mam chiroqni yoqinglar. Oyjon, assalomu alaykum. Ha, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, hozir.
هاي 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 من يخري وي من يخري وي اوناق وي جان بزا بر ساعتن كين بارم سال كيش كبرا بارم وي شرمنده مملان خري اوه اي جان بوبت بوبت خاص بارمز خوب خوب وي شان خب كتن بي سويت والي مان بو نما سويتمز سويتمز بار بار ما انا خود مات بارم اي سويت والي مان سو سو فاز سو بار ما؟ ها سو بار ما چند قدم دی؟ من خوش کیپسیز یه آدم یا من حقیقتن شو کپ قویر کن سیزه من سم روز و یش کرس من دیدم من گوشه با این سیون که گیر گیر که کم لکیسم چرا حالی چقدر دی؟ من تاج دارم چرا حالی بلد چون چون سم یر یش کرس من منم آی جانی که یه هر دام یر گیر که یاش اوزنم بار دی شنگی چرا حالی با بارم هر دام qoraması kansız de? Yok, ne mi gö? Yaş qoraması. Qoraması mı? Ya, ya. Kömünüz taza mı? Özüm qoraması ham içim oppaq. Qoramasız u? Endi siz ku? Endi jissizdek oppa emasmanmi? Yok, mis kalamizdan bir xil oppa emas. Mana qaynamga borgan yarki-yarki kiyinish yaxshi ko'rman chunki oyjonim o'ziga qarab chiroyli bo'lib o'g'limni kuydirib bering dedilar. Oh, qachon qayningizga bordingiz? Har kun boraman. Ha? Hal to'y bo'lmadi ku? Biz boramiz, Siberpeski bizanki. وای ماش تاچ میل تو ماش مکارش که پیاز دو تر دیگه انجام اونا خشر من دکم یه آدم میچ خد تاچ میمند تی میمند دیزه از میمند پروس خونم کیت خال دیز مخنه چون عادت مال ما نیم نخاطر پول نتوان شان چرب پی کیم کوتاه پیدا من یا خشم اگه نکم من مملکت نرسن یا قند دال ودم چون بال لرم کرک یه هم میال انا دو تر ولستی هم کیم دو تر دو تر من دی تورم دو مال مال دو تری کلی موز دکن استخدان کلدم وای کنی سعی ریخ مس بومی شده بومیده بوم مثلا آه نقاری گاز لرز پیکش سامانم تازه وای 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 تازه کن کو خورده ماست تازه خب ما اکرم دیگه ده باش خزان در دیاب رو آوردم مام تون کام شو خوب تر ما بلسه میخوام که یعنی مخلص کلی لگم مخلص کری میخوام که یعنی کی میخوام مخلص کری یه آسم کنه نظر شدم سوم کنه آس پوش کری سوم کنه آس دیگه انجام میدم کد من کامیرام از کروب نیدی یه اصل لب چون ترشم کری من سس ملتیلم کردیانسه qaysidir multfilm bor mehmonga boradida aytadi naryoda naqa ikkita sandig'im bor deydi bitta sandig'imdan suvga olgin deydi endi bu hozir boshqacharoqda yevropeskiyroq mana sumkamni qo'yib ketdim sal bo'shroq ozgina mani mani solib qo'ysangiz man ham yaxshilab pisib tashlamayman to'ldirlar bor deydi qomodi qomodimi kecha ko'rdim viloyatda yurgan ekansiz challarda kelin solib viloyatda yurdim qayerda turmadim qibrayda ko'rdim qibrayda ha bo'ling toshkent emas-ku bu ham qibrayda ko'proq biladi do'rmon ha do'rmonda vashik ko'p hamma boyvachchalar ash yerda to'g'ri ishlatib bo'ldik ishlatib bo'ldingizmi man undan keldim man shuni kiyib o'tdim pulga keldingizmi mayli boshqa narsa olarsiz pul bo'lishi shartmi hozir pul hamma narsa pul ovqat pul yeyish pul ichish pul benzin pul yurish pul kiyim pul man bu ham pulga oldim siz uchun manga kim pul beradi man intervyu beryapman a siz hozir to'ylidan ishlab kelgansizu o'shaning uchun man keldim man endi shunaqa yo'lga o'tdim kim ko'p pul topsa o'sha arti suvga bostirib pullarni yig'ib beraman mikrolovkangizni ham olib ketaman uyimda mikrolovka yo'q akras toza ekan hakas bo'ladi yaxshi ey odamni qishar xodiningiz nima bor ovqat yo'q yo'q ochmay xodiningni ochmay ochmaymi ovqat yo'q nima bor voy somsalarim bor oyjonnikiga pishirib qo'ygandim somsa pishirsizmi siz ham mehmon qilaman faqat xodiningizni ochmay qizingiz javob yoqib ko'tarilarmi zarangochi samira dasturxon shuni yozib yuborasiz hali mehmon keldiyu choy ham qo'yib qo'y men bo'pti qolib ketdi ketdi xo'pdir ekansizda lekin baribir qilar bu o'g'illarimni xonasi o'g'il ikkitami ikkita o'g'il o'g'illar xonasiga kirmaymiz man tozadan qo'rqib qoldik man moshinkala bor ekan bardak endi bardak bo'ladida o'g'il bolalarni xonasi bo'lgandan keyin stol olmay faqat hop bo'ldi mana bu o'yinchoqlar bor ekan ketdik sizni xonangizni qidiramiz endi biz voy mani xonamga kirish mumkinmi nega xo'jayinim hech kim kirmasin deydilar ha yo'g'i xo'jayiniz qanday aytgancha postoyanni xo'jayinizni chiqarasizda hamma yoqda ko'raman qayoqda qarang birga xo'jayinizlar qurilish qilyaptilar ko'pincha ko'ramanda turmush o'rtog'ingiz chiqadilar yoki turmush o'rtog'ingizni piar qilmoqchimisiz yoki bo'lmasa aktyor qilmoqchimisiz yoki qizg'anadilar manga o'xshab to'g'risini aytsam qizg'anadilar hamma joyda o'shaning uchun man bilan birga yuradilar siz ham ular bilan yur yuring siz ham voy man qurilishga bormaymanu yuring yaxshi ko'rsangiz to'rtta ustani oldiga kirib olmayman dinoza ko'p bordi man keldim deb boradi boring siz ha erim beri bilan birgami
Yo'q, kinoni ko'rganmisiz? Dilnoz Kubay boradi-ku, yerni qidirib chiqib qurishga. Boringiz ham shunaqa. Ro'mollardan qilib, men keldim, oqa top keldim, kuyov bo'ladi. Bo'pti, shunaqa. Men yo'lda qolmaysizmi siz eringizni qizg'aningmi? Ustalada yomon qizman. Hozir ko'chada yomon qiz. Shop bilib ketadi odamlar. O'ldirib qo'yarman. Shu menga o'xshabman, bunaqa qining qizlarni ketdik. Mana Instagram qizlar yomon qilaman. Rossi bosishadi ularga. Rossi jahlim chiqadi. Yomon qizlar ko'payib ketyapti. Yo'q bo'lganmi? Bilish kerak shunchami? Erib mahkam ushlash kerak. Qizlardan ushlash kerak. Yomon qizlar himoya qilish kerak. Yomon yurib ketmasin. Shunaqa bo'lish kerak. Ketdik yaqa. Bo'pti, nima bor? Spalningmi? Spalni bu. Kimniki? Qizimniki. Sizga qismi og'irsam ketmas, spalniz kira olsammi? Ne bu kotta kravat qizingizga? Kottalik qilmaydimi bu? Rosta kotta ekan kravat, a? Bu yerda oldim san xonamiz edi. Keyin sal uyimiz kengaytirganimiz edi, qizimizga xona qilib berdik. Yaxshi qilsadi. Men sizga qalpada nom qizlari ham bor ekan, nima dedi? Shkoplari ham bor ekan. Ko'p shkoplar. Shkoflarni ochib yurmang yana. Ochib yurmaydi. Gullar tizib turami? Ha, endi bir paytlar. Bir paytlar. 13 yosh katta qiz. Endi kichkina qiz rasmida bu shuning uchun. Ha, endi yoshligida chizgan buni. Ha, yoshligida. Televizorlari ham bor ekan mana. O'yinchoqlari ham bor ekan Fatima qiz. Mana. Chiroylikgina. O'zlar tikkan bu. Yo, tayyor. Ochib ko'rasiz. Voy, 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 voy. Voy, qo'y endi bo'tdi. Hay, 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 mana qarang. Hay, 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 degan odam sharmanda qilmanglar. Endi shu o'tkam kirasizlarmi? Kelib, kelib. Obbo, qizimniki. Qizingiz ham yo'q. 2 yarim yashar qizim bor bog'chada. Ha, bog'chadami? Ha, mahalladaman. Pul chiqing, chiqing, chiqing. Chiqing, yuring. Chiqing, chiqing, chiqing. Chiqing, odam yo'q, xijolat. Kameradan siz. Qo'rqmang, qo'rqmang. Xijolat qildingiz. Xijolat bo'lmang. Qarang, bunaqa nimaydi? Koftalarim yarashibdimi o'zimga? Oynada qarab olib, rangi o'lib qopti. O'lib qopti. Mana eng yaxshi ko'rgan rangim mana. Bizda eng sevimli ranglarimiz ro'zmaydi, yoshdi. Yoshimizda deyapsa. Aytgancha millionni ko'rdingiz, meni parodiya qilishgan-ku. Elektr shok deb. Ko'rmadingiz? O'zlarcha parodiya qilishibdi. O'xshata olishmadi. Men salladan bab so'rman. Eplasalaring chaqirishlari kerak. To'g'rimi? Voy, asaldigini. Voy, endi shu pampirslarni olmanglar endi. Voy, qarang, shirinligini. Fikrs menga emas ekan-a. Mana xudo xolisa qizli bo'lsam shunaqa ro'z bo'yolaman men ham qizimga. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Ko'rinmat bilanmi? Yaxshilab ko'rinsinlar, zo'r savollarim bor-da shuning uchun. Voy, pampirslar. Pampirslar qimmati hozir. Kim oladi pampirslarni o'zimmi? Birga olamiz. Birga olasizlarmi? Shu qiyin-da hozir pampirslar reklamalarga tushmaysizmi? Pampirs reklamalariga qizingiz bilan. Rosa kiyimlar ko'p ekan-a. Nega anaqa limon yutdingizmi? Odam xijolat qilyapsiz, endi ochmaysiz. To'yga necha birga chiqyapsiz aytgancha? Qo'ysizchi, shoq savollar bermanglar. Odam xijolat qilyapsiz. Endi misolchi men o'zimni to'yim taklif qilmoqchiman-da. Voy, sizga tekinga borib beraman. Voy, tekinga borib. Endi sizga tekinga bormasa uyat bo'lib ketadi. Ha, o'shada. Kelin salom aytib qilasizmi? Ha, kelin salom o'tkazib beraman. Kechqurun-a, o'sha to'yxonamizda. Xolisiz to'yxona, xolisiz. Kuyov uyida qilamiz, ham bor bir ko'rib kelinglar shkoplaringizni. Yo'q, kuyov uyida qisitnaqa chillali xonaga kirib bo'lmaydi. Uyat bo'ladi. Mayli, zallani ham ko'rib keturamiz biz. Zallani? Ha? Zaldim do dasturxon yozasizlar. Yo'q, men charchab qolaman. Ichiga anaqa idishlar, nima chiroyli qanaqa xonamizni qilamiz. Madonnalaringizni ko'ringlar. Madonna, padonna yo'q, biz oddigina qilamiz. Qanaqa oddigizam qiladi baribir. Yo'q, siz madonna. Zalingizni ko'rsatarsiz, hech bo'lmasa mehmonxonangizni. Ne ko'rsataman? Siz ko'rsatmayapsiz spalningizni, men siz zalni ko'rsatdim, ketdik. Ketdik. Navbatdagi savolga o'tamiz. Bir to'yxonaga borgan ekansiz, o'sha yerda sizga 50 dollar kam berishgan ekan. Ya'ni o'sha yerda kimdir administrator aralashgandek, qasturxonandani siz to'plon qilgan ekansiz. Shu rostmi? Yo'q, unaqa bo'lmaganmi? 50 dollar kam berishgan ekan-ku. O'zi 50 dollar kam bersa ham siz yo'q derkansiz. O'zi 250 dollarga chiqar ekansiz. Sizga 200 dollar berishgan ekan. 50 dollarni ushlab qo'ygan ekan administrator, siz to'plon qilibsiz. To'g'risini to'ra endi. Eslolmayapman. Ey, men hech qachon topalon qilmayman. Shunda sizga odamlar ichida kim topalon qiladi? Yo'q, shu administratorga baqiraman. Administrator o'ziga gapirishi mumkin. Nimaga endi? Nimaga sizni puliz olib qo'yadi, deyladi, to'g'rimi? O'shani aytaman. Endi agar u kelishilgan bo'lganda boshqa gap. 250 dollar chiqasiz-da, to'g'rimi? Nimaga masalan? Qaysi to'yga? To'yga hech qurim. Anaqa gap. Ashla chiqadi. Yo'q. Sal. Qo'shma. Man qimmat emas. Man qimmat aytyapman. Yo'q, siz kamroq aytdingiz. Ha, kamroq aytdim. Keyin yana bitta savol kelibdi YouTube'da. Keyin ko'rdim videolaringizni, to'yda bunaqa ishlatib o'ynar ekansiz bunaqasiga. Yo'q, bunaqasiga emas. Yaxshigina o'ynayman. Sakrab-sakrab o'ynayman. Yo'q, hozir bo'l. Bunaqa ro'yxatda to'lamaganman-da. Ana, yashay. Men sahna yo'q, qo'shiq yo'q. Qo'shiq o'zi bo'lsa odam
ilhomlanib o'zi mazza qilib o'ynab turib edi. Unagisi keldi, mazza. O'zi men to'yga nimaga borishimni bilasizmi? Ha, pul uchun? Yo'q, o'ynagani boraman. A yo'q. Raqsga tushibamdi, yuragimdagi g'uborlarni chiqarib. A o'ynay qarapman, o'ynaysiz, mazza qilasiz bor ekan. O'ynayman, to'yda o'ynaymanu. A bu yerda-chi, bu yerda ham o'ynaydi. Uyda ham o'ynayman, sizlarni o'ylaydi. Savol kelganda, hozir qarang, mazza qilib buni o'ynaysiz, videolar qo'yasiz deb, eringiz urmaydimi sizni ko'chingizga qarab? Yo'q. Nega? Erim odam inson qizg'anchiqlar, lekin o'ta ayollar-ku. Baribir. Men o'ta erkaklarni oldiga borib olayman, unaqa qilib o'ynamaymanu. YouTube Instagram'da ham ayollar ko'rsin. Odam uchun niyat to'g'ri bo'lishi kerak. Erkaklar ko'rmasin. Ko'rmasin, to'ppa to'g'ri. Men buni qo'yayotganimda ilohim erkaklar umuman kirmasin, ko'rmasin. Ayollar zavqlanib, to'ppa to'g'ri. O'ziga gunoh. Xotiniga qarashni bilishadi-da, keyin xafa bo'lishadi kal deyishgandan keyin. Yo, ayollarchi zavqlansin meni ko'rib. O'zi har birta insonnichi mana nima tug'ilishidan o'zi maqsadi bo'ladi-da. Alloh o'zi yaratishdan maqsadi bo'ladi. Shu men o'ylaymanki, Allohning maqsadi shu men insonlarni, ayollarimizni ko'zini quvnatish uchun, kayfiyatini ko'tarish uchun, tushkunlik holatdan chiqarib ketish uchun yaratilganman deb o'ylayman. Balki qoshlaringiz ayniqsa, qoshlaringizni to'xtatib qo'ying. Qoshlaringiz hamma ko'rsatmoqchi. Go'zal qoshlaringiz. Balkim. Aytgancha, ne teatrlar chiqmayapsiz? Faqat to'y bo'lib qoldingiz. Oldin teatr aktrisasi edingiz, shuncha o'qidingiz, harakat qildingiz. Yo, o'zi oldindan to'yim ko'p bo'lgan. Men oldindan ko'p to'yga chiqardim. Teatrchi. Lekin unda Instagram yo'q edi. Shuncha qo'yishga imkoniyat bo'lmasdi. Endi hozir teatrga boramiz. Teatrdan hozircha endi vaqtinchalik yozgina ta'tildan. O'z teatr yaxshi ko'rasizmi? Voy, sevaman. Nega? Pul yo'q-da. Lekin puli yo'q, to'g'ri, endi bor, pul oylik bor. Yo'q, bilasizmi, san'atkor hech qachon teatrda oylik uchun ishlamaydi. To'g'ri, yaxshi ko'rgan inson tekin ishlaydi. O'sha sahnani, o'sha sahnani nimasi bor-da, o'zining salomati bor. O'zining yo'q, uni nimasi bor? Sehri bor. Uni to'g'ri. O'tga u sahnada chiqsangiz, o'ta rol ijro qilish. O'zingizni his qilasizmi? Tamaraxonim, debmi? Ha, qaysi obraz bersa, o'sha obrazda his qilaman. U gap uni his qilishda emas, uni boshqacha o'zini bir sehri bor-da. Uni chiqsangiz bilasiz sahnaga. Men sahnaga chiqishga qo'rqaman. Chunki juda ham qiyin, mas'uliyati kuchli juda ham. Bitta xato qilib qo'ysiz, hamma sizdan kulvoradi. Bizani ham. Ayun tayyorlanib kurasiz-da, uni anaqa sizga o'xshab bostirib, top etib chiqa olmaysiz-ku sahnaga. Top etib chiqmasam. Uni biz necha oy, 3 oylab, 4 oylab stress chiqarib beraman. Ketdik. Voy. Bo'ldiz, ko'rib bo'ldiz, haqiqiy anaqa qilasiz. Voy, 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 oyog'i tushib ketmasin. Buni men ham darib ko'tara olmayman. Kimniki bo'lsin? Xo'jayinimlaniki. A, siz shug'ullanmaysiz sport bilan? Yo'q. Men sportim raqsga tushish. To'ylarda raqsga. Raqsga tush. Men bilan. Voy, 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 voy. Voy, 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 voy. Voy, o'tta supurgi anaqalay. Yuvadigan uni qo'ying. Bo'ldimi? Bo'ldi, uyimiz tugadi, bo'ldi. Voy, bo'ldi nima deganingiz? Xonalar tugadi. Bugun koridor. Yo, choqib beraman, yuring. Qatga boraman. Ko'cha chiqib qotamanmi? Xuddi qotdim. Yo, xos to'xting. Bitta nima? Bas qo'shnining uyi bor, bitta qo'sh. Samira, dasturxon tayyormi? Ha. Deb qo'ying. Tushkunchi. Mana bitta nomar kana. Choy qo'ydingmi? Damladingmi? Yo'q. Men bir oldim. Damla. Men buni aytmaysizmi, oyoq murib oldi. Endi ko'karib. Voy, o'lmasam. O'timam yaqaysiz, yo'q, opasining qizi ekansiz. Bor, bor. Uribdi oyog'im. Yuring, mantga kiring, o'tiring. Voy, taraf yuraman, uribdi. Sakrab-sakrab kiring. Voy, sakra olmayman. Uribdi. Sakring, sakring. Ko'karib qoladi endi oyog'im siz deb. Endi aytaman, Munojat Alimboyeva oyog'imni ko'kartirdi deyman. Rahmat. O'zingiz urib meni ko'kartiring, bo'lamanmi? Siz ham uni qo'yib qo'ysiz, oyoq qilishim uchun. Men qo'ymaganman uni. Endi kirin tez-tez muz to'p bering menga. Keling. Ay, oyoqim. Voy, butga kirish mumkin emas. Qo'shni suyimi. Qo'shnim mo'yi. Dedim, qo'shni. Qo'shnim, yo, menga kaltini berib ketgan. Hafiz aka nayi? Hafiz aka nayi? Voy, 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 voy. Bu vannami? Yana vannami? Qo'shni suyimasini aldavasiz, suysiz-ku. Voy, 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 inshaat ochish shart emas. Muncha shampunis katta 1 litrli. Shuni ham milliondagilar qilib chiqinglar, hamma muncha shkap chuchuchiz g'o'rlasdi. Ha, shunaqa men paroja qiladigan ko'payib ketdi-da. Oyoq ham bormay qoldi. Azgina mashhurligingizdan kiring, keling. Ha, mashhurligimdan bitta. Voy, voy, voy. Tillalar makoniga xush kelibsiz. Tilla emas, bu yerda. Tillamasmi? Ne alda vas tillalar bor-ku? Tillalar. Men bu olaman o'zimga. Qalam qoshli yorim deb hashlab beraman. Mana qarang.
کلن سلام میاد که کرس اوز باشن سر پران یه غفی غفی رو بمانده خواسته هم تر ما باردور لرلیاما سرات که کن پل مله قلس تویم گه تل لاب کنیم 5 کلگرم که کرس از کاری ساچیز گنت زور نقام بار اوشان آبارم اوشان شنو که گپر میسیم دادنر سره بیره من دو گپر اسم هستی اخش کرد بیتا من دیم تقسیزم کلن سلام دکه منه سلام سلام کلن سلام اینجا کلن سلام دو تقمه سیزم خچان در تقسیز بولر کن سیزان قیزگی ما سکن ریچوز کیزگی قریه ما سکن دخشت دکن من گم کرس کاری ساچی هم تویم نبارسه تویزگی من فقط تله گلند رو بارنده خواب این سیز غطر نه چطه که بیتس که انترام وردی بلده ای خوی این دو آدم شرمنده قمیلی اینده خواب ببتی من تنم بار بیاده وای وای کیم لاریز ما؟ چرالی کیم لاریز هم نمختم میسیز ما که هلت گلد کوینی لاریز یو دور دور ما؟ یو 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 آو ما این یخش گرگن رنگی دیگن چه مالت مام با؟ بای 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 انا قای کن یخشن چرالی رنگی کن زور کن بو ابای بو کلن سلام لگه که ما زور کن چلر لگه نیچ پرگ آل دیس؟ بای اسم بای کورتم چرالی کن بای اس نیچ پرگ آل دیس؟ بای است یو بنا نرخه برند ویما قیمت که ولاسم کیم لان ارزانگی هم تورس میتی ارزانگی آلم ارزانگی اکانوم خلار کنست من گوش بدم من پدر کردن قیمت که آلم قیمت پدر که بیارسن دی من دی اوزم لیکن اوزم گه اکانوم خلار ارز آلم لیکن باب سطوح میم من نکوره دیما ویدیگ لارم گه سوغا سالم آلم دیما تور خلام هم شو تور شنا قلش کرد آدم فقط اوزم گه بیرم وش دی قصیده سین لارم بار جیل لارم ز بار آپ لارم ز بار خاین لارم ز بار یه تموز کی پشت رن یاش کردن آن هم مکی من پشت من یه خشبه روز بدن کوینی دارم کوری دارم آره چرا هایی من یه مشنا خب کوینی بار فقط گالو بود آپا سینگی رو چسی بود لکن اتو میگه من وقت دارم تخت کجی سیز یا سیز آبار رو چی بولست یا آبار گم سیم گپ کیست سیزو بله من لیکن آبار سیز فقط من بارگیم تو ایلگی رمان لده شب چرا حالی با بارست ها بار رمان مشتا خوزون عبای لده هم بیرم هیچ پول چخار برس ما ایلو گپ لش همس اون کلش همس این دو خوزو برکونده 500 آتو زارم بلکم بولشی ممکو بولشی ممکو چونکه توی گپ لیخشمز کرده شنش توی لبس معلومات شون پس خزمت لعی آلان توی لرگ بارمز ماما خلامت ده باشو چلیم یکی اشلی ایت راما اشلی ایت سویلم اشلی اشلی ما ایت اما ما ایت اما یه حالا ایت اما سیز باستان چلی خلا پدیش کخت راما بول بول پدیش کخت راما تمام لارار پس ما ایت اما تمام پس بله تل لیکن من کپرات تمام بار بده من فنگ راما کپرات ما سیز چه جان لیم جان لی البته ما فنگ راما ایت اما بورد ما ایل بود بودن کرد تو راما بورد سیز کیزیز بولد ما کیسم بولد ایالله اوز شوک بولد شوک بولد بولد پس دیگه نمبر لگم را جد خمیل دی من امروز دیس بانگ دادم جلسه سیله من اول لوز لب نه فقط کبرا خوشواری ده توی گپلی خشم سکر دی هست آیا میتال دی خور آیا غیم بار ما سنا میخند قیان اوتر ما قیان دیل حرکت قیان دیل تور ما تور آیا کشیم حرکت خوش کری اوتر واش کری بار خود جینگ یاردن بیش کری شان چو سعی سلامت لی بایدم ز اشلب شلب بالش مس کری توپ تور توپ تور دو پس من عال دم هیچ چه من قزم دست رو خان یاز بکویت سوچ لام کتی اب سزم سوچ لگه عال بار خال قزم کچکی نه بو قزیزه نیچ چه سز اول چاشم اول چاش اسلام علیکم مخشم سوپس آنها خه میده مال بار بیاد دکوری لیچ من حال دینی کسی که خوی اند خوی مثلا چه خورد نیست سیو بول خواز نم چه دم لقزم کام پنتم زنچ پاپ تو کوارت کی سوکچه بز سوکچ میم مس میچه سل مثلا من یوش بار لرم بار کو اول کورسی چپ کویب کی انتها مغ زرب کی آب آج مسیس چه سوال خطر کوار گنس لب دکوری نکورس خلق مس میوه لرم بار لگن من میوه لرم باره که یعنی اول لرش نرسید بول میل ان حال دینی لرم کورس مادر حتی ابشون کورس هست من تا غر تا غر نرس لرم باره که آلم لرم باره که من هم نخله آب کی گردوز لرم بازار دنن خوچینیس خوچینیس مس آب کی بولم بازار گه بار میس م خوچینیس بله نکلر باره که یخش کردم من باش بازار بارش یخش کرد اسم من کرولی کارزین که خاطر کی بارس بازار پر انجر من گه بیرید خوب من انجریم من اون انجر ما چیدم کیچ بچه بله من بپر یخشی بله من انجر اتوب من نقق خورم ما بار پیروک خورم وای ما یخش کردیم که
Bunu istibirim mi? Ben istibirim. Turşu izi kare. Yani misin ben o kadar mı bekti koygen? O orkaya bekti koygen. O kadar mı ziyordu bağda şizi kare. Yok şimdi bu keçek o kadar değil. Keçek keçek paytı gelmez. Hazır irtalab. İrtalabdan yoruraz mı? İrtalab buldum. Abed tozu. Aynen abed bu kaldı doğru. Samira istedim. Şu yazgını sorarsın. Samira istedim. Az genemez. Hammasini mashina oldirib qo'ymaydi. Nima Ibrohim somsa ham bor, uni ham istinglar. Ibrohim to'rsin deb o'zim ham rosa qornim och, choy ichvolaylik. Ha, choy ichvolaylik shu. Davay. Davay. Oyoq qornim och. Mana somsa bor, mana somsa bor. Nechta farzand bor? Tariyokaga solinglar, 4ta. 4ta. Yaxshimi? Hammasi anaqa molodets bor lekin. Yordamchi sizga. Ha, voy shular besh. Mana idishlarni ham chiroyli yarmayapsiz-da. Bagemalar bilan. Madam turing, yo'q. Otlarni bilmaydi shuncha. Oddiymi? Sizde oddiy ekan ko'p. Nin siz banikini boshqacha bo'lishi kerak deyapsiz. Men siz yeng kelinsiz, men eski kelinman. Yeng kelinsiz, bilganim kelinsiz. Hamma narsa qimmat-qimmat olish kerakgan emas. Men ham oyimni cho'ntaklarini ekonom qilishim kerak. Onam pensioner bo'lsa-lar, onamga osil olmasam, odam olamni o'tgan bo'lsa-lar. Ade ol bering deya olmasam. Xudo rahmat qilsin. Cho'lat chanadan bo'lsa ilovadim. To'g'rimi? 3 yoshimda olamni o'tkazdim. Xo'p, o'tiring, o'tiring. Mamla bu. Bu shu qimmatmi bu? Siz ham olishingiz kerak, kelinligingizga. Hozir shart emas, hozir moddan qo'yamasizlar. Mana shu sildirib qo'ysam nima qilasiz? Nima qilaman? Mazgina siqilaman. Siqilasiz bo'ldi, o'tib ketadi, sindirib tashlasak bo'ladi. Yo'q, sindira olmayman, nega deng? Mana butlar hozir yomon bo'lib ketdi, oyog'im kirib ketsa-chi, shu yerda ham o'zim bo'lmayman, ko'rdingiz? To'g'rimi? Bu yerda chiqing tepaga. Mana buni emas, u narsaga o'xshayapti. Chi, holva. Yaxshi ko'raman holva. Men eng yaxshi ko'rgan narsam holva, galupsi. Ey, tug'ilgan kuningiz bo'lgan. Ha, buni aytvasizmi? Yo, bu yerda o'g'lim tug'ilgan kuni bo'ladi. Qachon? 24-iyunda. Tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Bilgan. Yo, bunisi nima? Bunisi. Ay, yaxshi bo'ldi. Kichkinadan ko'p kelmadi. Bunisi ham podarok. Voy, 2 oy bo'ldi. 2 oyga ham bab podarok bersa bo'ladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Mani keyin safar kelsam, xudo xolisa milliard millar pul bilan kelaman. Shunday uy sovg'a olarsiz-a. Keyin safar millioner bo'lib kelaman. Keling. O'ting siz. Yo'q, chiqing. Mehmon deb ishlatiryapsizmi? O'rganib turing, kelin bo'lasiz yaqinda. Men bilaman. Men uzi tajribaga ega. Uylarni yig'ishtirib, yig'ishtirib, uyda kelin bo'lib ketganman. Oyimga aytdim, men kelin bo'ldim. Tepaga o'tiring. Ha, yeysiz, o'tiring. Qorn ochib ketdi, yo'qatqani. Qizim, bo'lib qoldi ovqat. Oyini qornlari ochdi. 5 minut bo'lsa, bizga xol berib turamiz shungacha. Hozir qimmat bodom kech olmoqchi edim, biz qimmat ekanda. Shuncha olmadim. Osh bo'lsa, qani mehmonlarga emasmi-da? Mani ko'payib emas. Siz mehmonsiz, sizlar bilmaydi. Kelinglar, o'tiringlar, operator ukalarim. Salfetka ham bering, ko'proq yeyman chunki men. Oli, osh bo'lsa. Rahmat, kelin poshsha. Sizchi? Men sal o'rtiroq o'tiring, tariyoqqa qo'yib oling. Yaqinroq bo'lishim kerak. Qani kadrni buzilib qolamiz. Yaxshi chiqotdim, nasibullohki. Kelinglar. Yo, turursiz, men tarakam bor. Yo, quruq tarakam sizga buyursin, kelin poshsha. Bir jaydari kelin rolini berinchi, men go'choqatlarim yeb turaman. Faras qiling, jaydari kelinsiz. Qo'ysizchi, endi hozir uyimda ham endi oyi deb baqiraman. Ha, men sizga 1000 dollar beraman, ko'p desam ko'cha. Ha. Faras qiling, deb shunaqa. Yaxshi. Faras qiling. Oli, osh bo'lsin, choydan iching. Ichaman. Salfetka beringlar. Voy, rahmat, kelin poshsha. Osh bo'lsin. Salomat bo'ling. Keling, o'zingiz ham o'tiring. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Men eng yaxshi ko'rgan ovqatim. Galupsi. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Kelib bosh ovqatlantiring. Oyijon, sizga yurishim yoqyaptimi? Voy sharmanda, shunaqa ham yuradim kelinim. Oyijon, o'zingiz o'rgatgansiz-ku, shunaqa yurgandi. Shunaqa o'rgatdim. Toba. Voy toba. Qancha dar kelinni ko'rmaganmisiz deyman? Yo'q, ko'rmaganman. Kelin degan bundoq oyijon. Nima oling deydi. E, o'tiring. Kelin boshcha o'rgatib, o'rgatib, o'zimni ko'payib ketdi. O'tiring. Qoyil. Men tog'am tug'ma, tug'ma istedod. Ha. Jiyanlarmi ularni? Ko'rdingiz? Talant qonlar oqadi menda. Ha, shunaqa. Kinolarda ham zo'r ko'rinib beraman. Faqat pul berishmaydi, shuning uchun bormayman. Ha, kinoda hech qachon berishmagan. O'shada ko'p-ko'p pul bersa-ku, men ham kinoda zvezda bo'lib ketsam, rasman. Kimga berishgan ekan ko'p pul? Kimga berishgan ekan? Berishsin deyman, oy metalli mehnatini qadrlagin deydilar. Arzimagan pul kinoga tushmaydi. Chunki qara, makiyaj qilamiz, soch qilamiz, kiyim olamiz. Yaxshi ko'rasiz.
To'g'ri. Shu sohani. Lekin kinoda men o'zim mashinni yaxshi ko'rmanda. Kinodachi xalqim uchun deb o'ynaysiz, pul uchun emas. Xalqim uchun, ertak xalqim. Shunaqa deysiz-ku. Meni o'sha chiroyli obrazda, o'sha obrazingizni birinchidan yaratib bera olishingiz kerak, sharmanda qilib qo'yishingiz kerak emas. Ha, rejissyorlar qo'ymaydi-ku. Qoladi keyin avloddan avlodga. Qoladi deysiz-ku. Hozir kinolar hech qaysi qolmayapti hozir kinolar. Oldin kinolarim saviyasi baland bo'lgan, hozir saviyasi past, bo'lmag'ur ko'rgizmaydi. O'sha o'rtasida o'sha zerikib qolasiz. Men kino zaliga bir kimmat bordim. To'rsi uchun chiqib ketaylik, iltimos, yoqmayapti kino. Yoqmayapti deb chiqib ketdim. Iltimos. Manaqa yaxshi sponsor bo'lsa bizga murojaat qilinglar. Biz shunaqangi dahshat kino beramiz. Hamma shunaqa bo'lib bo'ladi. Yo'q, men o'zim hayotimni qilib beraman. Boshimdan o'tgan narsalarni xalq meni sevib qoladi. Shunaqa yaxshi, mehribon qiz ekansiz. Endi kinoni ham Laziza Shok o'z deb kino qo'yish kerak ekanda. Nomini qo'yish kerak. Endi nima desamkin, nom o'ylab topiladi ichida. Asosiy o'shanda odamlar qiziqib boradi. Haqiqatan, masalanki, rostdan kino sohasiga qiziqib, pul tikmoqchi bo'lgan inson bo'lsa, ayamasa-da, mana misol uchun vaqtimni bekor ketkizmasam, o'sha uchun sarf qilib, pulimni topsam, misolda, zo'r qilib o'ynab beraman-da. O'ynab beraman-mi? Ko'rsatib beraman o'sha o'sha hayotim o'tgan narsani-da. Haqiqatan dahshat bo'ladi. Dahshat. Xalq mani shunaqa sevib qoladiki, ko'rgan foyvasizichko, rossiya yaxshi qiz ekansiz, men bilmagan ekanman. Sizga kerakmi xalq sizni sevishi? Yo'q, endi prosta men o'sha narsani ko'rmoqchiman. Shunaqa insonlar ko'paysin, menga o'xshagan, haqiqatan sevadigan, hurmat qiladigan insonlarni, ardoqlaydigan insonlar bo'lsa, chunki hozirgi ko'p qizlar, bilasiz, aytmasamki, pul uchun yigitlar bilan gaplashishadi. Erga tegandan keyin hurmat qilishmaydi qaynonasini, qaynotasini bir tinga olishadi. Ba'zilar, hamma ko'payib ketgan, juda ko'payib ketgan. Ayniqsa yosh qizchalarimiz hozir dorilarga o'tirib qolishgan. Bolalari ham, yigitlar ham shunaqa. Tabletka, mabletka. Lekin bunaqa hayot bo'lmaydi. Salimda bu hayotda ham, narigi hayotda ham o'ylashimiz kerak. Aqlli, ishchi bo'lib yashasak, hayotimiz go'zal bo'ladi. To'g'ri? Hech qachon juda berilib joningizni kuydirib ketmang. Endi bir xillarda bo'ladi-ku, uni qarab tura olmaysiz-da. Shunaqa bo'lish kerak ekan deb qarang. Demak, shunaqa yaratilgan ekan, demak, shunaqa bo'lish kerak ekan deb qarash kerak ekan. Zo'r savolni maqomini jiddan qilgan videolar haqida batafsil ma'lumot olamiz. Savollarni tayyor qilamiz. Menga hozir kulib turmay. Nega kulmay? Kulish kerak hayotda. Savollarimga tayyorlanib turing. Mazza qilib xat edik. Juda ham zo'r ekan. Oshpozsan. Men eng yaxshi ko'rgan osh bo'lib qoladi hozir. Men yaxshi ko'rgan, eng yaxshi ko'rgan xotim Galupsi Tokosh. Bilib oling-da, xo'p. Tokosh meni ham yaxshi ko'rganim. Men yaxshi ko'rayotganman. Xonimchi? Xonim ham yaxshi ko'rmanu, lekin semirib ketaman deb. Men ham ozg'inlik paytim yaxshi ko'raman. Ey, semirsam ham xonim yeyman, lekin ismi? Mana bir yuboraman, majburanim. Yegim kelib ketgan paytda. Lekin haqiqatan ham zo'r chiqib to'qatdinglar. Men kechaga xat bo'lsa ham men targanlik ko'rishmaganim, chunki bilishmaganim. Yo'q, endi vaqtimiz bemalol bo'lganda, lekin zo'r to'g'am dimlab beradi. Yo'q, yetadi, shuncha bansa vaqtlandik. Xullas, aynan shu uyda Milliy TV'da ko'rsatuvni ham borasizlar, shu yerda siz qarasizlar. Nimaga? Endi uy kerak deyishadi. Kimda qanaqa variantlar bor deb so'rashsa, men bizning uyimizga kela qolinglar deyman. Ha, o'sog'at tiqilyapti, hatto tiqtiq qilyapti bo'laman. Pul berishadimi sizga Milliy TV? Yo'q, berishmaydi. Berishmaydimi? Nima foyda sizga bunda? Yo'q, pul berishadi, uy uchun pul berishmaydi. A, syomka uchun berishadi. Ha, syomka uchun berishadi. Et shartmi? Endi biz gaplashib o'tiramiz-da, bilishimiz kerak-ku, necha pul olasiz. Bitta efirga ketishi 500 ming so'm bo'lgan. Hozir. Bitta nechta efir ketadi uyingizdan olsangiz? Endi lavhala olamiz deyapsan uyimizda ko'pincha. Masalan, nechidan nechiga syomka bo'ladi taxminan? Ну, 4-5 soat bo'ladi. 4-5 soat bo'ladi. Nechta efir bo'ladi? Ну, shu 2 ta, 3 ta efirni lavhalari olinadi. Bitta kelganda. O'shani ovqatda o'zingiz hisoblasang xolasmi? Voy, endi mehmon qilamiz. Demak, shu pulni qoplab ketar ekan-da. Foydasi yo'q ekan. Faqat tirzira chiqqaningiz qolgan qolar ekan. Endi bizning kasbimiz shu. To'g'ri. Xalqqa to'ylar ko'payadi. Men to'ylarni bilmadim. Bu ko'rsatuvlardan to'y ko'payadimi yo'qmi bilmadim. To'y gaplashmaysizlarmi? Yo'q. A, aytgancha to'y haqida gap ketgan ekan, bitta video tarqalibdi qizlar bilan.
To'yda emas. O'zimiz 3ta kursdoshlar shul etdik. O'rtog'im uyida. Uyda. 4-chi kursdoshimiz videoga oldi. O'sha uyda tarqalib ketdi. Tarqalib ketdi, ha. Uni o'ta shul etganmiz. Qanaqa shul etdingiz? Voy, bitta yaponcha shul etdik. Bormi shu telefoningizda? Samira, telefonim qatdi. Yaponcha etsam bilasin. Voy, endi shu o'xshatdikda ham aldab. Ani o'choyon ko'shoyon qilib aytganmisiz? Yo, yo, taqo operaga o'xshayapsiz ko'rasiz. Qaysi kinoda rolingizdan uyalasiz? Kinodagimi, teatrdagimi? Menimcha kinodan bo'lsa kerak. Endi bo'lgan shunaqa payt u yoshligimda hozir uyalmayman. Hop, qaysi? Men ko'p dakki eshitganman de, xalqimizda nima shunaqa rol o'ynadingiz deb. Qaysi rol aytmayman? Nima? Zebuzar degan serial bo'lardi-yu, o'sha yerda qizlarni chet elga sotib yoraman-u. O'sha rolda uyalganmiz. Uyalganman. Endi qizlarni sotish endi xalqi baribir endi ko'pchiligi tushunishadi. Endi bu rol ekanligini. Endi baribir yoshlari ulug' onalarimiz nimaga bunaqa rolni o'ynaysiz? Sizga yarashmaydi bunaqa rol. Qanaqa yarashadi sizga? Menga endi yig'lashlaymi? Ha, shunaqa bo'lsa kerak. Endi yaxshi ijobiy rol kutishadi demandan faqat mana. Qo'noq shodona. Endi bunaqa xalqni qaqshatadigan A kimdir o'ynash kerak, uni ham. Lekin to'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Bo'sh qolmaydi-ku u rollar, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Uni kim o'ynaydi? Ha. Shu yo'q, uyalmayman, lekin uyaltirganman. Endi ayollar gapirib uyaltirishgan. Xalq. Lekin o'zingiz ko'rib uyalmagansiz, voy men bu rolimdan uyalaman. Yo'q, o'zim ko'rib, voy, bu muncha chiroyliman, muncha asalman deganman. Chunki Dinoz Kubay bilan intervyu qilganmizda, ochiq-sochiq kiyingan paytlarim kinolarda o'shalarni ko'rsam uyalaman dedilar. O'shanga. Ha, yo, o'ta ochiq sochiq kiyinmagan. Men hozir qaysi kinoyimda ochiq sochiq kiyinmaganman, menimcha. Aqlli, xushlisiz-a? Yo, nimaga? Aqlli deydamas endi. Obrazlarim bunga taqazo qilmagan-da. Menga berilgan rol ochiq sochiq kiyinish kerak bo'lgan rollar bo'lmagan. O'shaning uchun. Ana savol berishibdi, men hayron bo'ldim. Nimaga aynan qaysidir vazir sizga unvon berishni istagan? Nimaga shunaqa savol kelgan? Ha. Bir anaqamda intervyuimda gapirib bergandim. Shunaqa bir o'sha paytda, bu endi bundan juda ham necha yil oldin, 2013-10 yil oldin ekanmi? Yo'q, 10 yil oldin emas. Unda hali turmushga ham chiqmagandim. 16 yil oldin bo'lsa kerak. Baxtli bo'ldik onajonim degan spektakl qo'yilgan. Bu vazirlik tomonidan qaror qabul qilinib, shunaqa bir nima buyruq kelgan. Mana shu spektaklni biz yosh avlodga namuna sifatida qo'yishimiz kerak edi. U yerda 3 xil obraz bor edi. O'sha nima deydi, yomon yo'lga kirib ketgan qiz va nima deydi, ya aqlli, yaxshi oliygohda o'qib, o'zini bosib olgan qiz va nima yomon oqimlarga kirib ketgan qiz. 3ta obraz. Endi bu bolalarni yosh o'sib kelayotgan avlodga namuna sifatida qo'yilgan spektakl edi va u spektakli qo'shiq aytiladigan musical bo'lgani uchun bu spektaklga juda ham katta-katta taniqli xonandalar chaqirilgan. Kim bilan masalan? De, o'sha paytda kimni ko'rgan edim? Menimcha Gulsanam ham kelgan edi. Hozir esimda yo'q. Unvon berish istagan-a sizga o'shanda? Yo'q, o'sha spektaklni boshqa qiz o'ynagandi, keyin buni o'zgartiringlar bu obrazni, boshqa qiz o'ynab bersin deyishgandi. Shunda menga berishgandi. Shu rolni men o'ynaganimda birinchidan jonli ashul etganmiz. Keyin o'sha qizni, o'sha yo'ldan urilgan, o'sha yomon yo'lga kirib ketgan qizni endi shunaqa berilib o'ynaganman. Keyin oxirida afsuslanadi, omadli qilib sochini yulib yig'laydi va oxirida jinni bo'lib qoladi. Xullas afsuslanadi bu yomon yo'lga kirganidan-da. Bir hafta bizga muhlat berganlar-da vazirimiz. Hozir Alloh rahmat qilsin, rahmatli bo'lib ketganlar. O'sha bir haftaning ichida men shu rolni chiqarganim uchun bu qizga unvon beringlar deyilgan. O'zi, mana men o'zim ham xotin aytgan. Buni parodiya qilgansizlar. Ko'rganmisiz? Va buni ham hoskach o'tirish kerak. O'tiring. Bu yaponcha. Ha, olasiz kerak. Qani sizga kelishdi, sizga aytsangiz. Yo! Itomatsan, sen. Mantanmi? Endi. Asadi, asadi. Ya.
Çünkü mazak yalnız diye kurstaşlar. Mazak yalnız. Yani yani bunu olduğuna kurganlar belki üçün şardır. Yani kurmagan. Kurmagan. Çünkü diyorum onu ne yazışken. Şuna kabul gel mi siz eriz? Rahat kalıp katı dur cancar kıyarlar. Ne oldu? Siz doğumuz oturup dursun. Ha bakalım. Cancar mı? Ben uzun bilen mi yok? Halkı içiden mi? Yok. Topalan kalıp sizi kızganıp. Yok, hakkı bildirmeydiler. Hamma cancal, hamma topalan. Neydi? Uzumuz bilen. Uralar mıyız? Pinhanı. Yok, yok, uramaydiler. Yok, onun uruş derecesi gibi yol koş giremez diye. Cahılar tez. Sokum illa mı? Sokumam, koşlar mümkün. Tamam, şu muydu? Yok, yok. Şimdi uniyem şu dereceye yapıp gemeslikle hareket kılamam. Cahılar çıkıp duruyen bosa. Lanı bosa hareket kılamam. Adı canısı ne mi buldu? Açılıp oturayım dedim. Şuna kapaydılar buladı ki, hatta ki... Bakın siz kerem. Yok keremez, koyun yamayma, keremez, tüllem yamayma. Fakat cahılı çıkmasın desin. Buladı, ona kası yamay, hiç nasıl keremez, fakat kulüp yürüyen adası deyken. Şimdi bir kalada süt kalabam kavuklarını uyup yürüyen paydaları yam buladı. Ne kalakup. Uşanda o zizi işi başlayız, dedim, bakıp koydum. Ne madem koydum. Uşa, adam sıkıladı. Ne buldu iken. Tabii ha, sıkılas deyindi, bunu doğrulaşki hareket kılas. Lekin bilesin mi, bana maşı hocayınımlanı, bana her bitti insanın özünü, cüftünü, korunuşu, onu hal etti. Aslında bizden içki keçinmelerimiz bularken. Aslında bizden içimizde de bir tuğyan boğatken bosa, bir yamakana kadar bir hal et otuvatken bosa, öyle de aks eterken. Bunlar çünkü keyfiyatı bulmasıyken. Yoki yana nimadir bo'larkan. Ana aytadi-yu, nima ayolini qanaqa baxtli ekanligini, ya'ni ayolini shunaqa chiroyligi bu erkakni anaqasi zaslugasi. Shu joyini qirqas. Zaslugasi degan joyini qirqas. Nima qovursan, yomon gapiraman. Yo, men har doim urushadi. Nima o'zbekcha gapirish bilmaydi bu qiz. Bu qanaqa san'atkor bu deb. Endi rus maktabi bitirgan bo'lsa, keyin bizda aytmoq to'g'ri. Rus maktabi bitirganmisiz? Yo, rus maktabi bitirmaganman, lekin sinfdoshlarim nima ko'p nima bo'lgan. Mevasi deb xullas. Rus yozuvchining qiz bo'lishgan. Nima? Xullas, shu mana mevasi, mana yetdiz. Nima deyotdim? Xullas hammasi yaxshi ekan, hayotingiz yaxshi bo'lsin. Yo'q, mana sizni go'zalligingiz, sizni ichki xotirjamligingiz va hammasidagi hislatlar bu sizni yoringizni ichi. To'g'ri. Siz ularni aks etasiz, ular sizni aks etadilar. Qani aks etarkan. Bu narsa ko'proq nima deydi, ko'proq birga yashaganingizdan keyin bo'lib ketadi. U nima deydi, endi yigit qiz bo'lib yurgan paytlaringizlar o endi nima romantika u paytda hali bir-biringizni yaxshi nima o'rganmagan bo'lasizlar. Ko'proq shu birga mana yashagan paytda bilinar ekan-da. Savol hammasi bergan savol menimcha ro'mol haqida savol berishadi-yu nimaga o'ranib oldingiz deb turib. Savol ham bor ekan, boshda berilgan ekan, nimagadir ismini chiqibdi misol berish. Shu savolni berasiz deb qo'rquvdim o'zimdan. Qo'rqdingizmi? Qo'rqadigan savol emas-ku, o'rang. Bilmayman, nimagadir shu savolga javob bergim kelmaydi intervyularda ham. Endi bana javob beraman, so'rashsa. Yo'q, so'rashsa javob beraman. Vaqt kelganda emas, birinchidan bu o'zi ro'mol, bu go'zallik-ku. Bu shunaqa bir insonni eng chiroyli xislatlarini ko'rsatib beradi-da ro'mol. Bu ayol kishini ibosini ochib beradi, hayosini ko'rsatadi va yomon ko'zlardan, o'sha nomahram erkaklardan asriydi. Bu ko'z, bu ko'z bu insonni baribir ozgina bo'lsa ham yaralaydigan narsa-da. Ko'z odamni har xil qarashi bor, har xil boqish bor-da. Yaxshi niyatda, yomon niyatda, havas bilan, hasad bilan. Lekin shu narsani mana shu inson yopiq yursa, shu narsani ehtiyot qiladi-da, inson o'zini asriydi. Avvalambor mana shu birinchi o'rinda ayol kishiga mana ro'mol shuning uchun yaratilgan deb o'ylayman. O'zi mana butun dunyo bo'yicha ham mana shu ultrafiolet niqlar bor, luchlari bor, nurlari bor. Ultrafiolet nurlari mana shu nurlardan ham asriydi. Inson har doim o'zini nima deydi?
baribir anaqa qilib yurish kerak, yopib yurish kerak-da. Himoya qilish kerak. Himoya qilish kerak o'zini. Yomonliklardan, yomon insonlardan, to'g'ri. Keyingi savolga o'tamiz. Sankt-Peterburgga borganingizda sahnada sizga sevgi izhor qilishgan ekan. U yigit kim? Sankt-Peterburg, Leningradmi? Bilmadim. Bu hayotda bormaganmi? Umuman Rossiya davlatiga. Yoshligimda Latviyaga borganman. U ham Yevropada. Yo'q. Demak, xato yozibsizlar. Keyingi savolga o'tamiz. Kim bilan adashtirishganman? Balki. Bolangizning o'limiga otangiz uchun rozi bo'lgansiz. Deb sallohga yozilgan. To'g'rimi? Endi alda intervyu berganimda bir YouTube kanalida intervyu berganimda shu yoshligimni eslab gapirgan paytimda yoshligim emas farzandimni chaqaloqli paytini eslaganimda bir vaqtda o'zida o'g'lim juda ham qattiq kasal bo'lib qolgan. Hozirgi o'g'lingizmi? Ha, hozirgi o'g'lim. Endi 40 kunlik chaqaloq. A, chaqaloq paytda. Endi shifokorlar bo'ldi, o'ladi deb mana yomon qattiq qo'rqitib yuborishgan. Va shunaqa paytda endi yomon chukunlikka tushib qolgan paytim bo'lgan. Birinchi farzandimdan keyin deyarli tez bo'lgan. Ikkinchi farzandim ham baribir vitaminlarim yo'qolgan. O'zimda mas paytim bo'lgan. Yaqinda ona bo'lganman. Bir operatsiya bo'lgansiz, qon yo'qotasiz. Deb shunaqa paytda karaxt bir yomon holatda nimaga unaqa bo'ladi deb baribir Xudoimga nolirgansiz, deb nolib qo'yar ekansiz. Endi u paytda tushunmaganman-da, nolish mumkin emasligini. Deyib shunaqa nolib qo'yganman deb va ota-onamga ham noliganman. Keyin vrach aytganki, sizlarning avlodingizda shunaqa bir o'pkada shu nafas yetishmovchilik kasalligi bor. O'sha avlodingizdan o'tgan deganmi vrach, shifokor? Men keyin uni odamlardan so'raganman. Ada oyimlardan so'rasam, oyim bizning avlodda yo'q unaqa kasal deb aytdilar. Kimda bo'lishi mumkin unaqa nafas yo'lida kasallik? Desam odam xijolat bo'lib anaqa bo'lib qoldilar deb o'ylanib qoldilar deb odamnichi men yomon holatga tushirib qo'ydim shu savolim bilan. Mana shuning uchun mana shu avlodimizda shunaqa kasallik bo'lgani uchun meni farzandim yo'qotib qo'yishi mumkin ekan degandek xuddi ularni ayblagandek bo'lib qoldim deb men otamlarni. Va ertasi kuni otamlar reanimatsiyaga tushib qoldilar. Va odamda shu nafas yetishmovchiligi, o'sha yuraklari yomon urib, sekinlashib endi shifokorlar odamni ham bo'lmaydi deyishyapti-da. Shunaqa yomon holat. Alloh, men bitta farzandimni ketishiga rozi bo'lmagandim, sen meni ikkita yaqinimni olvossanmi? Allohim, unaqa qilmagin. Men ming afsusdaman qilgan gaplarimdan, aytgan gaplarimdan, o'ylagan xayollarimdan ming afsusdaman. Mayli o'g'limni olaqa, mayli faqat odamni olmagin deganman. Shuning uchun men shu gapni aytganmanki, mayli o'g'illi, agar nasib qilgan bo'lsa yana berarsan. Otamni kim beradi? To'g'ri, otam. Qattan ota. Endi yana bu ota ham unaqa-bunaqa ota emas-da. Hamma farzandlariga, hamma jigarlariga jon kuyar otalar-da. Jigar jon otalar juda ham kam. O'zini opa-singlisiga ham jonini beradigan, ayolini ham hurmat qiladigan, farzandlarini, nevaralarini, hamma nevara mashinaga sig'maydigan nevaralarini ham orqaga o'tkazib, maktab, bog'cha, trenirovka, basseyn. Qani bormi shunaqa otalar? Har bitta soatda yozilgan ular, har bitta 9 da, 10 da 11 da 12 da hamsa oboralab kelar. Yana men qo'ng'iroq mana men shunday qo'ng'iroq qilaman odamlarga. Alloh rahmat qilsin, joylari jannatdan bo'lsin. Yaqinda Alloh o'zlarini o'ziga oldilar. Qo'ng'iroq qilardilar odamlar yoki men qilardim deb. Ha, yaxshimisan dedilar. Ha, nima qilyapsan? Ha, hozir bozorga borib kelmoqchi edim. Shu olmayim kelyapti adasi. Hozir boraman. Olib kelardilar. Men odamlarga meni olib borib olib keling deyish uchun qilmadim yoki ular mendan xol-ahvol so'ragani qildilar. Hozir olib boraman. Qat bo'lishdan qat'iy nazar, u xoh uzoq bo'lsin, xoh qish bo'lsin, xoh muz bo'lsin, xoh yoz bo'lsin. U sog'liqlar yaxshi emaslik. Shunda ham mana mash yaqin-yaqingacha. Yo'q, ada kerak emas, o'zim borib kelaman. Voy, yurasanmi mashina haydab qizim? O'zing qiynab nima qilasan? Men olib borib olib kelaman. Ada, o'z charchadingiz nevaralar bilan qo'ying, ada. Yo'q, men o'zim borib kelaman. Shuni bu issiqda o'zim emas, mashina haydash. Odam yana bu yoshda, yoshlari katta edi.
Ye, 70 dan oshganlar. Bunaqa qizlarni ketidan bozorlarga olib borib kutib turadigan, yana bozordan keyin chiqib yana qaqadir kiraman, o'tdan chiqib yana qaqadir yoki syomkaga ketib olmana. Xo'jayinim ishtalar, olib borib kela olmaylar. O'zim mashina haydashim kerak, masalan. Shunaqa bo'lib qolardi-su, qo'ng'iroq qilardilar yoki kelib qolardilar-da. Qizim o'zim olib borib kelaman. Shunaqa mehribon bizga uylar, imoratlar qurib berganlar. Nafaqat o'g'illarga, qizlarga ham uy solib berganlar. Mash onamlar bilan otamlar, ha, bor. Shunaqa jon kuyar bo'lib, shunaqa faqat bolam, chaqam, jigarlarim deb o'tishganda, shunaqa, lekin halollikda. To'ppa-to'g'ri halol. Halol, halol mehnat bilan katta qilishgan. Hech qachon birovni haqqiga xiyonat qilishni bizga hech qachon ruxsat berishmagan. Bizani yoshligimizdan birovni haqqi kerak emas. Mayli, mayli shu kichkinagina oylikka bo'lsa ham ishlaysizlar. Barakasi bo'ladi sizlarga. Kerak emas. Yo'q, ortiqcha pul kerak emas, hech qanaqa. Deb boshqa ishlar qilishga ham yo'l qo'yishmagan, hattoki mana akam bilan ham, ukam ham davlat ishida ishlashadi. Ortiqcha hech qanaqa bir keladigan daromadli joyligi yo'q, lekin to'g'ri mana endi to'ylarga olib borib olib kelishadi. Bu ham daromad. Ha, bu ham bitta Alloh xulaga bergan nimasi, ne'mati. Uyingiz qani? Uyim turibdi joyda. Uchastkangiz. Qatta. Uyim sabotda. Betamin sabotku. Bu Hasanboy mahallasida. Kim qaraydi sizga? Uning yonida singlimning uyi bor. Va u yerda yana onamlar ham ko'pincha kelib turadilar mani uyimga. Endi o'z mani uyimni qarash uchun u yerda turmaydilar. Ko'proq shu singlimning bolalariga qarash uchun. Yonida. Ha, bizani men ota-onam uylari bilan biz singlim bilan mani uchastkamiz yaqin bir-biriga. Bitta ko'chada biz u yerda turamiz. Endi bitta ham turasiz. Ha. O'zi yozda o'tga ko'chardik, lekin onamlar hozir ozgina masalalar yo'q bo'lgani uchun men bolalarim to'polonchi, shuncha ularni bezovta qilmayman. O'zim borib, ko'rib, uyob-yoblarni tozalab, bir narsalar pishiramiz, o'tirib ko'rib kelaman. Tushunadim. Yoki bu yoqqa chaqiramiz onamlar. Eshitgandim uyingiz borligini, lekin aniq bilmagandim. Qatki bostirib borishni bilmadim. Betda ko'proq bo'lishingizni bilib, shu yoqqa keldim. Keyingi savol. Xullas to'yxonalarda $50 ga ham tushirib bermas ekansiz to'ylarni. Nega? Tushirib beramiz. Tushiramiz. Tushirasizmi? Nechta qizsiz guruhda, sostavda? Hozir men bilan 6ta. Hammaga bo'lib berishingiz kerakanda pullar. Abroz chiqsangiz bo'lmaydimi? Arzonroq bo'ladi. Bo'ladi, unaqa ham chaqirishadi. Arzonroq bo'ladi. Rostmi? Yo, 500. Qanaqa chaqiramiz siz endi? Aslaga borib beraman, tanish bilishlarga. O'rtoqlarning to'yiga to'yni qilmoqchi edik-da, o'shaning uchun. Mayli, qarayermiz. Sharoitdan kelib chiqamiz. Keyingi savolga o'tamiz. Teatrda yoki kinoda qanaqadir qiziqarli, esda qolarli shok holatlar bo'lganmi? Shok? Shok bo'lib, qiziqarli. Juda ko'p bo'ladi, lekin esda qolmagan. Esda qolmagan demak, bunaqa qiziq bo'lmagan ekan-da, to'g'rimi? Yo'q, endi men bu narsani yana qaytarilish bo'lishini xohlamayman. Nima bir xil pamyatimdan o'chib ketadi ko'p va yaxshi voqealar. Nega? Endi mana shu narkoz. Esdan chiqib ketadi. Narkozdan to'n kiyamiz. Unda men sizdan hozir qarz olaman-da. Endi buncha men yana narkoz olishim kerak. Lekin ancha hozir, yo'q, hozir bilasizmi, mana ibodatga kirganim uchun hozir ancha zehnim o'tkirlashgan. Hozirgi mana vaqtda mana shu ibodatni boshlagandan keyin buni foydali tomonini aytmoqchiman-da. Endi ishlarim ham yurishdi albatta. Bilasizmi, zehningiz o'tkirlashadi, chunki doimo o'sha nima deydi, aqlingiz raso bo'lishi kerak. O'sha nima kalimalarni aytganingizda ham duolar qilasiz har doim. Xullas, mana 5 mahal duo qilganingizdan keyin, 5 mahal shukronalik bildirganingizdan keyin, 5 mahal mana shu dunyoda nafas olib turganingiz uchun shukronalik bildirganingizni o'zi zehningizni o'tkir qiladi, ko'zlaringizni ravshan qiladi, yurak urishi, qon aylanishi hammasi shunaqa yaxshi bo'ladiki, bu hech qaysi sportmenlarga ham, hech qaysi eng to'g'ri turmush tarzini olib boruvchi insonlar bilan ham solishtirib bo'lmaydi bu. Hayotingiz yanada go'zallashadi. Bu shunaqa bizga baraka beradi. Ibodat bu shunaqa narsa-da. To'g'ri. Hamisha ibodatda bo'lishimiz kerak, shukr qilishni o'rganishimiz kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Mana yaqinda otangiz vafot etdilar, to'g'rimi? Ancha o'ziga kelib qoldingizmi o'shandan keyin? Endi otani eslaganda baribir qiyin.
Endi bar bir noshukurchilik bo'lmaydi bunga ham. Alloh irodasi, bilasizmi nima? Sizga shuni aytib beray. Men 10 yil oldin, mana shu o'g'limni 11 yil bo'pti, qarang. O'g'limni shu dunyoga keltirganimda, shu 40 kunlik chaqaloqligida shunaqa bir noshukurchilik bildirgandimi? Shunaqa bir voqealar bo'lib ketgan edi. Alloh mehribonligini qarangki, mana shu farzandimmi va otammi? Otamning umrlari yana 10 yilga cho'zildi. Shukr qilganingiz uchun. Balkim Alloh shuni menga ravo ko'rdi. Balkim otamni tanlaganim uchun ravo ko'rgandir. Va 10 yilga yana umrlari uzunlashib, 10 yil davomida mana shu farzandimni tarbiyalashda ko'maklashdilar. Endi o'zlari oboradilar, o'zlari olib keladilar, yonlarida olib yotadilar. Bugun meni oldimda qoladi bolam deydilar. Biz xo'p deymizami? Yonlarida olib yotadilar, tarbiya qildilarmi? Endi hozir shu otamdagi o'sha mehribonchilik, otamdagi o'sha jonkuyarlik, o'sha qarashlari, ko'rinishlari, gapirishlari, hazil-huzullarining hammasi mana mana shu o'g'limga o'tgan. Mana shu Ibrohim o'g'limmi? Hamma xatti-harakati, gap-so'zlari otamniki. Alloh menga rahim qilib, otamni yana umrlarini shunaqa uzunlashtirib mani otam o'rniga o'rinlariga mana o'g'limni qoldirib ketgan. Menga shunaqa bir menga mana shunaqa deb tushunaman-da. Va hozir mana ibodat haqida ham gapirdim. Mana shu ibodatda ham doimo otangizni eslaysiz-ku. Hamma o'tganlarni eslab o'tasiz. Duo paytida o'sha paytda xuddi otamlar meni yonimda o'tirgandek bo'ladilar. Men necha marta duo qilsam Necha marta otamlarni shu oxiratlarini so'rayman, obod bo'lsin deb, o'sha og'ir tuproqlari yengil bo'lsin, jannatlaringni eng baland pog'onalardan joy bergin, Allohim deb har so'raganimda xuddiki meni yonimda o'tirgan bo'ladilar. Bilmayman, ishonasizmi yo'qmi? Ko'nib shunaqa taskin topadi, xuddi otamlar bilan birga yonma-yon bo'laman. Hech ham yo'qotgandek bo'lmayman. Xuddi borlar, hali ham borlar, hali ham men bilanlar. Ruhlar yonizda bo'ladi dedi. Va mana shu o'g'limni menga jon kuyarligi, mana shu sal mazam bo'lmay qolsa ham shu ona nima olib kelib beray. Qatta bor, aptekaga chiqib kelaymi? Deyishlari ham shu hammasi o'sha odamlarni qanaqa jon kuyarliklarini hammasini shu o'g'limda ko'rib, Allohimga behisob shukrlar deyman. Men kasal bo'lardim de, mazam qochib qolardi de, shunaqa mana shu qizimga o'xshab yoshligimda o'sha institut paytlarida odamlar rosa hazilkash bo'lganlar de, rahmatli. Voy yotibdi, mojati mazasi yo'q, sala onamlar. To'y bor degin, to'y. Bu hozir yaxshi bo'lib ketadi, to'y bor degin dirdilar. Chunki bir kun rostdan ham mazam yo'q, deb tanishim, kursdoshim, o'rtog'imni to'y bo'yapti, deb telefon qilsa-lu, yotgan joyimdan turib, cho'chlarimni tarab bo'yanib, chiroyli ko'ylaklarimni kiyib chiqsam, odam hovlida o'tiruvdilar-da. Xos ko'ri kelib ketdi, qizim, qayoqqa bunaqa chiroyli ko'ylaklarda deganlar. Hatto to'y chiqib qoldi, shuna tez bor, to'rttagina ashula aytib kelaman desam, va-ha-ha-ha deb kulib yuborganlar. Voy, sen hali shunaqamisan deganlar. Rostdan yaxshi bo'lib qolganman. O'shanga balki bu ham xos mazasi yo'q, balki tanitsiga chiqib kelsa. Yaxshi ko'radi-ku tanitsa, yaxshi ko'rasizmi? Ana bunda yordam beradi. Balki bu ham o'ziga kelib qolar. Mana men yaxshi ko'rgan insonim doim yonimda bo'lsa, kasal bo'lmayman. Shunaqa bo'ladi. Shuncha davomida bo'lishlarni xohlayman. Endi turib nariyalar ham ko'raylik-a. Juda ko'p ovqat yevardik, bo'lmasa semirib ketmaylik ana. Laqillab, mana shu kofe masala ham mayli. Mana mana bitta sharflarim, mana chiroyli bor. Kelin bopmi? Endi yo'q, endi kelin bop emasman, endi. Ha, kelinmas. Endi kelin bo'lmasam. Eski kelinsan o'sha. Mana qarang. Kelin, salom, yor. Necha marta kelaman? Egilaverasiz. Necha marta? Juda ko'p egilmay. Yo'qda necha marta kelaman? Hozirdan endi nima dangasa bo'lmay. Qancha egilsam ham, qancha bellarim og'risa ham, kelin bo'lishga roziman, tayyorman deyishingiz kerak. Bizning chiroyli fonda. Chiroyli fonda yoramizmi? Qista-qistir bo'ladimi? Bu qolar mana operatorlar. Qadar qilib berish kerak-ku. Endi xo repetitsiyada, u repetitsiyada bo'lmaydi. Yo'q.
Qaymana, endi ro'molni ichidan o'shing, ro'molni. Boshlaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik. Ikki dilni bir qilgan, yer ko'kni nam qilgan. Qabulaylik Allohimga hamd va sano yor yor. Qabulaylik. Voy, jam qolimasin. Sizni aytib turing-da. Qabulaylik payg'ambarlar sizga salom yor yor. Ana endi birinchi bo'lib qaynonangizga salom qilasiz. Qaynonajon. Endi ko'pincha kelin salomida ayollar bo'lgani uchun-da, agar erkaklar ham bo'lsa albatta qaynatadan boshlaymiz. Keling, qaynatadan boshlaymiz. Birinchi bo'lib adajondan boshlaymiz. Dang'illama to'y qilgan, dang'illatib uy qurgan, o'g'lonlarni o'qitgan, uylantirib joylatgan. Qabulaylik qaynotalari sizga salom yor yor. Qabulaylik adajonlari yashlab egilib bugilib salom qiling. Adajonlar voy ajab unchalik emas. Sizga salom yor yor. Endi egilganingizni boshingizni ham do egasi deyapti. Ha, ana endi o'xshaydi, ko'rdingiz? Bar repetitsiya kerak de mana. Ha, Makka tilo yo'llarida, joy namozi qo'llarida qabul aylay qaynonalari, sizga salom yor yor. Qabul aylay oyijonisi, sizga salom yor yor. Xo'p, yashay. Salom qiling. Kelinga qistir-qistir qilishmaydi. Podarkalar berishadi. A qistir-qistir u san'atkorlarga qilinadi. Ayo, siz kelinsiz. Berish kerakmi? Unda yo'q, qistir-qistir. Mana xudo xolasa, qaynanangizlar bilan qaynatangizlar ko'rmanasini sizga berishadi, qistirini bizga berishadi albatta. Oldindan tayyorlik ko'rsizlar. Qistir-qistir degani. Yaxshi. Yaxshi. Nima degani bu? Yaxshi, jonchalik emas endi. Hozirdan pulga taqib olasizmi? Chunmani, opa? O'zi shunaqa bo'ladi. Nima bo'ladimi? O'zi yo'li shunaqa, bermasa bo'lmaydi. Shunaqa deng. Endi esa biz yaxshi turmadi, bekor yechvas. Suv? Ha, to'g'ri. Ha, bo'ldi endi. Biz ham tugatishimiz kerak, siz ham dam olishingiz kerak bizdan, to'g'rimi? Bu yer nima xona? Mashinaga nimaga meni kirgizmadingiz? Bucha, bu xona. Bucha nima? Bu xo'jayinimlar bilan meni xonam. Bu kecha ular ruxsat bermaydilar. Ruxsat bermaydilar. Hech kimga ruxsat bermaydilar, ha. Anaqa keyin kirsam uraladim meni. Yo, meni urishadi. Siz urishadilar. Shuncha qo'ying. Kirmadik. O'zim shunda ko'rsam o'zim bo'lmaydi, uzoqdan. Uzoqdan kirmasangiz, biz ko'rib olaylik, qanaqa rostdan shunaqami yoki seyfmi bilishim kerak. Yo, seyf nima qilsam. Xona bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Bilmaymanda. Men ko'zlarimga ishonmadim, gap so'zlarga ishonmayman. To'g'ri edi biz. Atirlaringiz ham bor ekan, zo'rlardan qilib qo'yibsiz. Ha? Shu atirlaringizni qizg'andingiz-da, qimmat atirlaringiz. O'g'irlab ketgan oddim bor-da o'shancha. Atirlar. Yo'q, o'g'irlamasangiz kerak, so'rab olasiz. Ha, o'g'irlamayman, podar qilganingizdan keyin hech narsa o'g'irlamayman. Ha, to'g'ri. Mana qarang, yaxshi ishlaydi kalalari. Zo'r. Zakovatlar aylansin. Shu atiraylansin, bajonim. Yana nimalar bor bu yerda? Voy, bu bolalarim kalavati bilan beshigi, shu yerda endi bizga yaqin bo'lsin deb 5 yil qilib qo'yibsizlar. 5 yilda yotadi. Bizga ham nasib etsin, iloyi 5 yilda tebratdi, to'g'rimi? Ilohim. Bunaqa sharlar bilan mehmonlarni kutib olish kelasizmi? Albatta, 5 yillaringiz ham o'zim o'tkazaman. O'tkazasizmi 5 yilda ishlaysiz? Beshik to'yda birinchi roddomda mana kuyov bola bilan chaqaloq bilan chiqib kelganingizda o'g'il bola bo'lsa o'g'il bolaga mos qo'shiq qo'ylaymiz, qiz bola bo'lsa qizalog'im, qizalog'im. O'g'il bolagacha. Ularni o'g'il bolaga chikkoni aytamizmi? Chikko. O'g'illamadi. Shahzodani hamma aytadi, hamma sanab qoladi. Ne so'radingizmi shahzoddan? Yo'q, men televizorga yetib chiqmayapman-ku. Baribir so'rash kerak. Televizionada. Pul ishlayapti-ku shahzodani ketdan. Ular mehnat qilib qilganlar shu. Shahzoda xonni ko'rib qolsam albatta so'rayman. Hamma san'atkorlardan so'rab chiqishim kerak. O'sha tugatlarga so'rar ekanlar shahzoda. Daholi. Pulni menga berib bo'ladi, avtorski men o'zim yetib qo'yaman. Faqat usta naqa demaydi. Endi o'rta turgan odam ko'proq pul olish kerak-ku. Men bo'lsa 1.5 ming. Men mingni bera olaman. Xavotirim 500 o'zmi? Siz administrator qilish kerak ekan. Yaxshi chiqadi mana. Kassir, administrator, direktor, boshqaruvchi xullas. Bo'ldi. Kerak bo'lsa ishga taklif qiling.
boshlovchiligim kelmaydi to'yladan nimagadir. Nimaga? Qiling. Chunki chi mana har xil insonlar bor-da, yaxshi yomonlar bor-ku. Ha. Ha, shunaqa insonlar bor-da, har xil yaxshi yomon gapirib, o'sha paytda tushib ketishim mumkin. Yo, bilasizmi nima? Sizchi niyatni to'g'ri qiling. Bilaman. Hech qachon hech kim menga qattiq gapirmaydi, dilim og'ritmaydi deb borsangiz to'yga. Ikkinchi anu, gapotadiganlar bor-da. Voy, men siz olib boradigan to'yda umuman erkaklar bo'lmaydi. Faqat ayollar bo'ladi. Mazza qilib ayollarni desam, o'ynab, kulib sizni o'ynataman. Ayo'g'i, faqat o'ynab tursam bo'ladi. Sizga chiroyli. Yo'q, o'rtoq borasiz. Keyin birga o'ynaysiz. Tekst bo'ladimi? O'rgatib qo'yma, uni ham o'rgataman. Nechi puldan beraman deysiz? Siz o'ylab ko'rish kerak. Qaraymiz endi uni xalqqa nechi pul berishiga qara, mana shaqa Azizaxonni olib kelaman. Taniysizlar deyman. Taniqlilarga, boshlovchilik qiladilar deyman. Menga o'rgatingda. Keyin siz ham rozi bo'lamiz. Yo, men rozi qilish shart emas. O'rgatgan ustoz bo'lasiz ku menga. Yo'q, kerak emas menga. Men shogirdlarimdan pul olmayman. Olmaysizmi? Voy, zo'r ekansiz, o'rgating. Qachon kerak o'rganishga? Ko'ring, xohlagan paytda. Bo'sh vaqt desangiz, men kelaman. Endi meni to'ylarda ham boshlovchi bo'lib ko'rasiz, faqat ro'molda bo'lishim kerak-da. Ha, ro'moldan chiroyli. Qoshlaringizni ko'rsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Men cho'nqalaringiz ham sal yig'ib olsangiz, chiroyli. Qoshlaringiz ham ko'rinardi. Ha, qoshlarim tatoyib. Qoshingiz ham. Nima qilibdi? Qosh baribir ko'rinib tursa, o'zbek. Nima o'zbekimmi? Anaqas o'zbeksiz siz. Men Amerikadan kelganman. Mayli-da, Amerikadan kelsangiz ham siz o'zbeksiz, musulmonsiz. Musulmonmiz, lekin o'zbek ayollari qoshimiz bilan ajralib turamiz. Boshqa millat ayollaridan. Yo'q, shunaqami? Kipriklarim eng chiroyli qosh, kipriklar ham hammasi eng go'zallari bizning o'zbek ayollaridan. Lekin narashkamni ulib olgan bir kunlik bor-ku shunaqa. Mayli. O'zingizni ham o'rgatib qo'yaman, qo'yavering. Tushlar sur chiroyli qilib qo'yaman. Uzun qilib qo'yasizmi? Qanaqa qilib? Mana mavzuni kelib qo'ying. Qanaqa uzun qo'ygansiz? Tush suramiz. Tush surasizmi? Yaxshi. Kostyumingiz uzun ekan. Tup, tup, tup. Endi esa biz ketishimiz kerak, kechib qoldi. Ovqatlarni yedik, uylarni ko'rdik, sovg'alarni paketga jamlab oldik. Mana ishli ham bo'ldim qo'shimcha. Ishlash kerak, to'g'rimi? Uyda o'tirgandan ko'ra ishlab topish kerak. Chiroyli, nima deydi? Mana intervyularni ham mana to'ylarda o'rtoq borish boshlaganingizdan keyin boshqacha olib borish boshlandi. Ha, aytgancha, men chaqirishdi-da. Chaqirishgan, mana yaxshi ko'rishar ekan, hurmat qilishar ekan, bitta oilaga borganman. Ularni uydan chaqaloq shu tug'ilgan paytda roddomdan chiqishgandi. Uydagilardan intervyu olganman. O'shaning chaqirishgan pul berib. Endi yaqin tanishim bo'lgani uchun endi sekin mana to'ylarga xizmatlarga borsangiz, berishadi albatta, mehnatingiz-ku. O'sha ayollar bo'lsa, endi borsam bo'ladi. Erkaklar bor joyga o'zim borgim kelmaydi. Erkaklar bor joyga men siz olib bormayman. Xo'jayiningiz ham ko'nglar to'q bo'ladi. Kuyovimiz Xudo xolasa. Endi tezroq in to'y qilinglar endi biz ham boringlar. Xudoni. Chaqirmasiz qaring, lekin xafa bo'laman lekin. Tekinga borib berar ekansiz. Tekin keladigan sadkarlarni taklif etamiz. Yo'q, mayli. Gap tekinda emas. Mehmon chaqirmaysizmi? Yo, chaqiraman. Mehmon ham bo'ladi, xizmat ham ko'rsatib. Faqat mehmon bo'lib o'tira olmaysizmi? Ha, yo'q, aytib beraman. Ha, bilishingiz kerak-ku. Sizdan foydalanishimiz kerak-ku. To'g'rimi? Yaxshi so'ydan foydalanish kerak. Savob bo'ladi, narxida kim mukofoti bor? Yo'q, gapimda emas. Men yaxshilik qilgan borganga yarasha. To'ppa to'g'ri. Shanchu san'atkorlar. Michael Jackson o'lib qoldi, kela olmaydi. Mayli, Shakira, Beyoncé chaqirsam mayli. Voy, nima qilasiz? O'zim Shakira, o'zim Beyoncé bo'lib beraman, xavotir olmang. Voy, Shakira, Beyoncé to'yimda. O'zbek hammasi o'zim. Bo'ldi. Ko'ramiz-da. Shakira, Beyoncé tashvilarini qo'yib beraman. Voy, ularni ham mashhurlarni aytib beraman, xavotir olmang. Voy, qanday sir. Xullas, to'yimga Shakira, Beyoncé kelyapti. Hammaga xayr. Demaysizmi? Xayr. Xursandmisiz ketayotganimizga? To'g'risini ayting. Yo'q. Mayli, rahmat shunchalik kelganingizga. Vaqtingizni ajratib, yo'q, nima haydayman. Endi shunaqa insonlar ham bor-da, misol uchun qirg'izgisi kelmaydi. Telefon. Men qo'rqishadi deysizdan. Nega? Mana kirmay. Hali dinlilarni ko'plarni ochib, xomomlarga ham kirib ketar ekansiz. Xijolat bo'lishadi endi. Xijolat bo'lmaydi. Lekin mayli, xalqimizga qiziq. O'shada o'zlari chatga ham yozishadi, prime efirlar qiling, ko'rsating uyingizni, deb uni ko'rsatadigan bir siyohi yo'q, shuning uchun ko'rsata olmayman. Yo'q, chiroyli. Nakoratlik siz bor ekan, 300 bor ekan. Bor-ku uchastkangiz. Endi. Daholasa boramiz yaqin. Daholasa o'tgan kelasiz. Sizga ham ishlaringizga omad, chunchilarga daromad, chunchilar ham o'zi ko'p-ko'p pullarni uyga olib kelib, omna qilib sochingni ko'payib ketsa. Iloh amin. Ishlaringizga omad. Sog'-salomat bo'ling, baxtli, taxtli bo'ling. Hammamiz baxtli bo'laylik. Rahmat. Mangacha tilib bildirmaysiz?
qisqartirish kerak ekan deb. Ilohim, to'ylaringizda xizmat qilinglar, baxtli, saodatli bo'ling. Oyjon adajonlar sizlarni rohatlaringizni ko'rib yursin. Yaxshi, solih, soliha o'g'il-qizlardan Allohim ato etsin. Yana beshi to'ylarga ham boringlar. Yana ularni ham to'ylarda hammamiz qatnashishlikni nasib roza aylasin. Mana bu operator ukalarimizga ham rahmat, shunchalik kelib, qo'llari bilan og'rimasdan, tolmasdan shuncha vaqt olsham o'zimiz. Ularni ham xonadonlarda faqat yaxshi kunlar bo'lsin, baxtli, saodatli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Ko'rsatuvimiz bardavom bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Insonlarga faqat yaxshilik keltiradigan ko'rsatuv bo'lsin. To'g'rimi? Ma'rifatlar shunga o'xshab. Insonlarga. Men ko'p xotinlar yaxshi ko'rishadi. Naqalay boraman-ku, to'g'rilayman ko'dimi? Magazinlik hisob. Voy, yuzi qizim yaxshimisiz, tuzingiz biramsiz, yaxshi ko'raman. Yuzlarni o'p tashlab. Ko'rdingiz? Shuncha to'yga borishingiz kerak siz. Ha, borishim kerak, to'g'ri, boray. Ko'rdingiz yaxshi ko'rarkan, yaxshi ko'rishadi. Katta xotinlar yaxshi ko'rishadi. Biram yaxshisiz, massa qilib senga o'tirishadi. Meni yaxshi ko'rmanda gaplashib o'tirishar ular bilan qachon. Yaxshi ko'rishadi meni. O'tdan betdan gaplashib, kayfiyatlar ko'tarib tashlaymanda. To'ylarda ham zo'riq qilib tashlayim, sirib qolibman. Baxtli bilan sop qo'ying. Ketdik endi sumkalarni to'ldirdik yevrolarga. Xolos, to'xti endi. Voy. Arzimasa ham mandan sizga esdalik. Voy rahmat. Yaxshiliklaringizga taqdim. Rahmat. Xursand bo'ldim. Rahmat sizga ham. Sizga ham Xudo ming bersin ilohiy. Rahmat. Rahmat. Faqat olib qo'ymaysizmi kamera ochgandan keyin? Yo'q, e. Tezroq to'liq oling. Olib qo'yinglar bo'lsa. Rahmat. Rahmat kelganingizga. Rahmat sizga ham kattakon. Rozi bo'ling sovg'alaringiz uchun. Yaxshi yetib olinglar. To'yda ko'rishguncha. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Tezroq bo'lsin to'yinglar. Xudo xolasa. Yaxshi qoling. Rahmat yigitlar. Xo'p. Paka-paka.